Yaxshi ko'rgan bitta she'ringiz bor. Keling, o'shani ayting, esingizda bo'lsa. Qaysini? Masalni aytyapsizmi? Ha, shu masalni aytib bering. Masalni san'at institutida o'qib yurgan paytimizda yozganman. Hozir mashhur Muhammad o'zlarini qalamlariga mansub bo'lgan ajoyib bir, judayam qiziqarli masalni ijro etadilar. Marhamat, deydiyu. Rosa 14 yil bo'libdi va eng qiziq ma'lumot, sahna nutqi xrestomatiyasi degan kitobga ham kiritilgan. Yo'q, e? Ha. Tabriklayman. Masallar ro'yxatda turibdi. Bu g'alaba mashhur. Bu demak, asar deb qabul qilindi. O'rmonzorda duv-duv gap. Eshak konsert berarmish. Bu tadbirga hattoki janob sher ham kelarmish. Afishalar to'qayning har chetiga osilgan. Bariga o'rmonni tamg'asi ham osilgan. Reklamada ko'klarga ko'tarilgan eshak voy. O'rmon ahli, konsertni sog'ingansiz hoynahoy, el tanigan hayvonda xushovoz va hokazo. Siz uchun kuylar eshak tanida jon borki to. Litsenziyasi bor emish. Oddiy emas, oliysi. Rasmlardan ko'z quvonar, kuchli ekan homiysi. To'qay kassalarida bilet narxi osmonda. Ilgari bunday konsert bo'lmagandi o'rmonda. Hamma hayron. Qandaydir el bilmagan bir hofiz, qachon bo'lgan to'qayda xizmat ko'rsatgan artist. Ayiq dedi: "Iye, bu qanaqasi, o'rtoqlar? Eshakvoy ijoddan nega bizlar bexabar? Tanishman ko'p hofizlar bilan, bunaqasini bilmasdim biroq." Jahl bilan telefon chiqarib, yuqoriga qildi qo'ng'iroq. Alo. Assalomu alaykum. Yo'lbarsjon aka. Yuqorida juda katta amaldordirsiz. Eshak degan ashulachini ijodidan xabardordirsiz. Rasmini ko'rdim, antiqa nusxa. Shalpanquloq, kallasi taxir. Ey, ovozingizni o'chiring-chi. Devorda ham quloq bor axir. Yo zaring bo'lsin, yoki zo'ring. Qismat toshi xo'p bebosh ekan. O'sha eshakni qaynotasi Sherakamga sinfdosh ekan. Tunov kuni meni chaqirib, shu bolani o'stir dedilar. Ovozini reklama qilib, bir konsert uyushtir dedilar. Xullas kalom, hammani yig'ib tomoshaga olib borasiz. Bormaganlar ro'yxatini tuzib, keyin menga hisob berasiz. "Xo'p," dedi-yu ayiq shu zahot hayvonlarni yig'di maydonga. Saf tortishib, so'qmoq yoqalab yo'l oldilar O'rmonistonga. O'rmoniston bu bir muhtasham dabdabali san'at saroyi. Usti gumbaz, osti oq marmar, qasrlarga tengdir chiroyi. Bu saroyda ilgari ko'plab hayvondalar konsert berardi. Ularni ko'rgani saroyga butun o'rmon ko'chib kelardi. Mana bugun Eshakvoyga ham nasib etmish shunday imkon. Konsert zali bezatilgan. Xo'p, qandingni ur, yasha, eshakjon. Oldi o'rindiqlarga eshak qondoshlarini taklif qilibdi. Zalning yarmi po'rim kiyingan uzun quloqlarga to'libdi. Balkon to'la mayda chuydalar, bo'yma-bo'y, safma-saf terilgan. Yo'lbars hukmi bilan maktab u bog'chalarda olib kelingan. Bir mahal parda ko'tarilib, quyon chiqib keldi jonsarak. Sahnada esa xonanda-yu sozandadan yo'q edi darak. Keyin bilsak, taqdir echakni achinarli kuyga solibdi. Kelib-kelib konsert paytida mini diska o'chib qolibdi. Qissadan qissa shuki, do'stim, qiyin ishga aslo qo'l urma. Jonli qo'shiq ayta olmasang, bekor harakat qilib yurma. Bravo. Mayli, ortiqcha izoh bermayman. Tomoshabinlar o'zlari yaxshi tushunishdi, eshitishdi. Demak.